Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar. Inshaalloh bugungi videomiz juda ham foydali bo'ladi. Bugungi mavzuyimiz juda ham ko'p Apple ishlatuvchilar orasida muzokara bo'ladigan Apple ID nima, iCloud nima, qaysi birini ishlatish kerak, qaysi biri xavfli, qaysi biri xavfsiz, bularning orasida nima farqi bor degan savollarga inshaalloh bugungi videoda sizlarga qisqacha tushuntirib berishga harakat qilaman. O'rtoqlar, Apple ID bilan iCloud mavzusi o'zi juda ham katta mavzu, lekin bitta narsa o'ylab qo'ydim, sizlarga bo'lib-bo'lib yetkazib beraman bu videolarni. Ya'ni bugungi videomizda Apple ID bilan tanishamiz, iCloud bilan tanishamiz, ikkalovining farqini bilib olamiz va iCloudni xavfsiz ishlatishni o'rganamiz. Keyingi videolarimizda misol uchun iCloud bor telefonga qanaqa qilib biros beramiz. Misol uchun telefondagi ma'lumotlarni iCloudga ko'chirib boshqa iPhonega o'tkazish, iPhone yo'qolib qolganda iCloud orqali kompyuterga ma'lumotlarni ko'chirib olish, 52 GB iCloudga sotib olish. Bularni sekin-sekin boshqa videolarimizda sizlarga yetkazib boramiz. Bugungisi eng asosiysi Apple ID bilan iCloudning farqini biz bilib olishimiz kerak. Chunki judayam ko'p savol beriladi aynan mana shu mavzu haqida. iPhone ishlatuvchilar orasida, ayniqsa Androiddan iPhonega endi o'tgan odamlar orasida bu savol judayam ko'p beriladi. Xullas, men tushunarli bo'lish uchun bitta iPhone orqali sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Qo'limda bitta pustoy iPhone. Bu iPhone orqali hozir iCloud nima, Apple ID nima bilib olamiz. O'zi qisqacha Apple ID bilan tanishib olamiz. Apple ID bu Apple kompaniyasiga tegishli o'zini akkaunt hisoblanadi. Misol uchun, bu akkauntdan boshqa kompaniyalarda ham bor. Misol uchun, Samsung telefonlarida Samsung akkaunt ishlatsa bo'ladi. Xiaomi telefonlarida Mi akkaunt ishlatsa bo'ladi. Vivo da Vivo ID bor, Huawei da Huawei bor. Xullas, hamma smartfonlarni o'zini kompaniyasidagi telefonlarga xizmat qiladigan o'zini ID'si bo'ladi. Ya'ni uchotning zapisi bo'ladi. iPhone'niki Apple ID bo'ladi. Endi qaranglar, Apple ID bo'lmasa biz iCloud'ga kira olmaymiz. Ilovalar do'koniga, ya'ni App Store, ya'ni iPhone'dagi barcha ilovalar App Store'dan olinadi. App Store'ga kira olmaymiz, FaceTime ocha olmaymiz, Game Center'ga kira olmaymiz, yoki xullas Apple ID talab qiladigan hech qatga biz Apple ID'siz kira olmaymiz. Xulosa qilamizki, Apple ID eng kattasi, eng boshda turadigani. Tushunasizlarmi? Nima demoqchiman? Ya'ni bir xil o'ylaydiki, iCloud bilan Apple ID'ni bitta qilib qo'yishadi. Ya'ni bitta narsa qilib qo'yishadi. Menga iCloud ochib ber deydi. Mana shunaqa savollar ko'p beriladi. Yoki telefon iCloudga tushib qoldi deydi. To'g'ri, shunaqa bo'ladi. iCloudga bir bo'lim bor, o'sha bo'lim orqali iCloudga tushadi. Lekin iCloudga tushgan telefonni aktivatsiya qilish uchun ham Apple ID kerak bo'ladi. Polibon Apple ID'ga taqiladi. Hamma narsa iPhone'dagi barcha sinxronizatsiya qilinadigan narsa, barcha blokirovkalar, barcha kiradigan bo'limlar hammasi baribir Apple ID orqali ishlaydi. Shu narsani bilishimiz kerak. Apple ID bo'lmasa iPhone ishlatib bo'lmaydi. Endi buni hozir sizlarga bitta iPhone qo'limga olib turib, zapis ekran yoqaman, birma-bir bo'limga kirib turib sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Xo'p. Zapis ekran yoqamiz. iPhone 13 Pro qo'limdagi telefon. O'z telefon modeli aytish ham shart emas. iPhone baribir hammasi bir xil. Xo'p. Bu stoy iPhone, hech narsa yo'q. Atidan kontent uchun men zbros qilib olib keldim buni. Endi birinchi navbatda biz iCloud'ga kiramiz. Biz boy aytganimdek iCloud'ga Apple ID orqali kiramiz. Yana qaytaraman, iCloud'ga Apple ID orqali kiramiz. Apple ID bo'lmasa biz hech qanaqasiga iCloud'ga kira olmaymiz. Endi nastroykani ochaman. Vodna iPhone turibdi. Buddan biz bu joydan biz iCloud'ga kirsak bo'ladi. iCloud'ga qanaqa kiramiz? Apple ID orqali kiramiz. Xulosa shundaki, Apple ID bo'lmasa iCloud'ga kirib bo'lmaydi. O'shanda tushunasizmi, Apple ID bilan iCloud farqi nimaligini? Apple ID bu uchotning zapis, bu sizning akkauntingiz bo'ladi, Apple ID. iCloud esa bir bo'lim, sizga imkoniyatlar yaratib berilgan bo'lim. Bu imkoniyatlardan siz Apple ID orqali foydalanasiz. Lekin Apple ID bo'lmasa, bu imkoniyatlardan siz foydalana olmaysiz. Apple ID ni foydasi ham bor, kiriz iCloud zarari ham bor. Hozir sizlarga video davomida tushuntirib ketaman. Zarari nima, foydasi nima? Xo'p, kiramiz Apple ID ga. Hop, yozamiz, o'zimni bitta Apple ID'm bor, shuni yozaman. Yozdim. Parol so'rayapti. Parol yozamiz. Hozir men to'g'ridan to'g'ri o'zimni ID'm uzr, parolda ozgina xatolik ketib qopti. Qaranglar. Tayyor Apple ID bo'lganligi uchun hozir men Apple ID'dan foydalanaman. Tagida yozib ko'rasizlar, zabili parol va net Apple ID degan joy bor. Agar net Apple ID'ni bossangiz, siz yangi o'zingizga Apple ID ochishingiz bo'ladi. Agar sizga Apple ID ochish haqida ma'lumot bo'lmasa, sizga Apple ID ochish haqida ma'lumot kerak bo'lsa, mana YouTube kanalimda 2 xil video bor. Bu 2 xil videoda men sizlarga Apple ID ochishni to'g'ridan to'g'ri tushuntirib berganman. Bittasi oddiy Apple ID ochish, ikkinchisi shunaqa vaziyat bo'lgan odamlar OLX'dan yoki bu kimdirda aldanib qolgan, ya'ni iCloud bor telefonlar olib qo'yishgan. Ana shu holatda ham sizlarga Apple ID ochib, App Store ishlatishni o'rgatganman. Bemalol kirib ko'rsanglar bo'ladi.
Hop. Mana shunaqa yozuv chiqsa, pozji bosib turamiz. Hozircha eski iPhone'ning parolini yozgan o'tdim. Bu kerak emas bu narsa. Bizani mavzumizga aloqasi yo'q. Xullas, kirdik. Apple ID orqali iCloud'ga kirdik. Mana iCloud'da 5 GB bizga tekin joy beradi. Mana bunda kirib ko'rsak bo'ladi. Hop, 5 GB'dan man bu yerdan hozir aytaman. Manimcha 1 GB ishlatilgan. 1,5 GB'mi 1 GB. Xullas, 1 GB ishlatilgan hozir zagruzka qilyapti. Xullas. Endi biza boya aytganimdek iCloud'ga Apple ID orqali kirib oldik. Yana bitta narsa bor o'rtoqlar, yana bitta narsa bor. O'zi avtomatik tarzda hozir bu App Store'ga bu ID'ni kirgizib qo'ydi. Hozir birdaniga iCloud ham ochildi, yana iCloud'ga kirdi. Mana Continue покупки degan joy bor. Buni ustiga bossam, Viti turibdi. Ko'rasizlar, avtomatik tarzda App Store ilovalar do'koniga o'zi bu ID'ni kirgizib qo'ydi. Lekin biz uni chiqarib yuborib boshqa ID kirgizsak bo'ladi. App Store ochamiz. App Store ochib, hozir bitta ID'ga kiramiz-da. Keyin yana davom ettirib ketamiz. Mana prosesni sizlarga bitta narsani tushuntirib ketay. Bu yerda nima foyda olishingiz mumkin? App Store ochdi. Hop, bu narsani men ko'rsatyapman. Bu yerda shunaqa foyda olishimiz mumkinki, qaranglar. Hop, App Store'dan to'g'ridan to'g'ri chiqarib yuboramiz ID'ni. App Store orqali chiqarib yuboramiz. Mana chiqarib yubordim. App Store'da ID yo'q. App Store ID'dan chiqib ketdi. Endi qaranglar. Nastroykada iCloud turibdi. Tushunasizlarmi? Apple ID hammasini boshlig'i. Apple ID hammasini kaliti. Apple ID bo'lmasa hech qayerga kira olmaysiz. App Store'ga iCloud'ga kira olmaysiz. Endi qarang. Nimaga chiqib ketdim? Yana bitta narsa ko'rsatib ketaman sizlarga. Mana bu joyda, mana iCloud bo'limida Content i pokupki o'chib turibdi. Mana boya o'chmas edi, endi o'chdi. Endi shunaqa holat bo'ladi. Ba'zi iPhone ishlatuvchilarining oshna oilalari, yaqinlar orasida shunaqa holat bo'ladi. Bitta odam platin programma sotib olgan bo'ladi. Misol uchun kerakli qimmat programmasi bor. Boshqa odam sotib olishga qurbi yetadi, sotib olib, lekin uni aql yetmasligi mumkin qanaqa sotib olishga. Lekin o'sha odam ham platin programma kerak. Mana shu holatda nima qilamiz? Ko'p odamlar xato qilib qo'yyapti-da. Kim o'rtoq deydi, "Men sani Apple ID'ingdan o'sha programmani olib olay" deydi. O'sha programmani olib olishdi, ko'p odamlar kiradi, nastroyka kirib turib, mana mana shu nastroyka kira olmayman, mana kira olmayman. Zapis ekran yo'q bo'lib turibdi, montajda turadi. Inshaalloh ko'rasizlar. Mana mana shu yerda shu joydan VT qo'yaradi. Bu xato. Bu joydan VT qilishadi. Mana shuni bostirib, parol yozadi, bo'ldi, VT qo'yaradi-da. Endi mana shu iCloud orqali u odam ID'siga ulanadi. Bu narsa shart emas. Birovni Apple ID'sidan programma ko'chirib olish maqsadida foydalanmoqchimi? iCloud'dan chiqib ketmagan holatda, mana boya App Store'dan qanaqa chiqib ketdim men? App Store'ga kirib turib, o'ng tarafni bostirib, auto bosgandan keyin mana chiqib ketdi. Mana shu joyga yozish kerak Apple ID'ni. Mana shu joyga yozganingizdan keyin, mana shu joyga yozganingizdan keyin o'sha programmalarni bemalol ko'chirib olsangiz bo'ladi. Men tekshirib ko'ramiz. Mana shu joyga hozir bitta boshqa ID yozaman men hozir. Boshqa ID'ni yozib tekshirib beraman sizlarga. Azgina xato ketib qolibdi-yu. Uzr, uzr. Endi kiradi inshaalloh. Manimcha mani tushunasizlar degan umiddaman. ID boshqa narsa. Xo'p, umr-umringi mana SMS keladi. Chunki du faktorni zaštitasi yoqilgan qachonki oy averijim turgan ekan-ku kontentga video otganda telefonni iloji boricha o'chirib qo'yaman telefonni halat qilmaslik uchun hop yoqdim man endi SMS kelishini kutishim kerak mana SMS keldi hop 877 150 yo 3-chisi ekan 333 116 yozamiz hop tasdiqladi endi man hozir boshqa Apple ID orqali App Store kirib oldim ko'rasizlar qaranglar nastroyka ochaman iCloud'da tekmo.mail.ru iCloud'da turibdi. Endi App Store'da boshqa, ya'ni Ma'ruf Mirzayev ID turibdi. Xohlaganicha ID ishlatsangiz bo'ladi. Apple ID'ni xohlagan joyga kirib, xohlaganicha ishlatsangiz bo'ladi. Shu holatda misol uchun siz Game Center'dan boshqa ID yozsangiz bo'ladi. Bitta iPhone'da 3 ta ID bo'ladi o'shanda. Tushunasizlarmi? Hop, o'zi bu mavzu, bu narsa juda ham muhim bo'lmasa ham, lekin aytib ketdim sizlarga, misol uchun qanaqadir o'rtoqlardan programma olish kerak bo'lsa, mana shunaqa yo'l bilan olinglar, ya'ni App Store o'zidan chiqib ketib, keyin kirib olinglar. iCloud'da hamma joydan chiqarib tashlab, polni nol qilib turib, u odamni ID'sini kirgizib olmaylar. Nimaga desanglar, uni zarari undagi ma'lumotlar sizga o'tadi, sizdagi ma'lumotlar unga o'tib ketib qoladi. Buni xavfsiz ishlatish yo'li, birovni ID'sidan foydalanish yo'li mana shu. Ya'ni programma ko'chirib olishi eng xavfsiz yo'li mana shu bo'ladi. App Store o'zida hamma ishni hal qilib tashlasangiz bo'ladi. Endi boya aytganimdek, hop, endi iCloud'ga qaytamiz. iCloud'da xavfsiz ishlatishni o'rganamiz. Shunaqa holat bo'ladi, odamlar iCloud'ga telefonim tushib qoldi, telefonim blokirovkaga tushib qoldi. Telefonim ocholmayapman, eslolmayapman degan so'zlarni juda ham ko'p eshitamiz. Eshitganmiz, manimcha keyin ham eshitsak kerak bu narsani. Chunki iPhone chiqargan sari odamlar Android'dan iPhone'ga yangi o'tganlar orasida bu muammo juda ham ko'p bo'ladi. Ba'zi odamlarga savol beraman-da, nimaga iPhone ishlatmaysan? Sen hattoki mana mana shu sababdan iPhone ishlatmaydiganlar bor ekan.
Nimaga iPhone ishlatmaysan deb so'raganimda aytishadiki, bitta o'rtog'im iPhone'ni iCloud'ga tushib qoldi, yomon narsa ekan u, nima qilaman iPhone ishlatib, palon pulga tushamanmi, iCloud bilmasa yomon ekan degan narsalar miyasiga o'tirib qolgan. Lekin iPhone ishlatgisi kelyapti, mana mana shu narsa miyasiga o'tirib qolgan. Hozir men bu videoda sizlarga shu narsani aytmoqchimanki, xavfsiz ishlatsangiz, iPhone'ni xavfsiz bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Qo'rquv shart emas. Bu shunchaki oddiy narsalar. Bitta ko'rib olsangiz bo'ldi. Qaranglar. iCloud bo'limida turibman. Xavfsiz qanaqa ishlatiladi iCloud? Lokator bo'lim ekranimiz, o'zi bu bo'limlarga alohida men video olaman, inshaalloh bo'limlarni alohida video qilamiz, hammasini tushunib olish uchun. Hozir bizga xavfsiz ishlatish eng muhimi. Lokator ekranimiz. Lokatorda Nike iPhone degan funksiya bor. Mana shu yoqib turgan bo'lsa, telefoningiz qanaqadir holatda prosivka qo'yasizmi, blokirovka tushib qoladimi yoki zbros beriladimi, bu iCloud'ga tushadigan holat deyiladi. Nike iPhone yoqimi, telefon iCloud'ga 100% tushadi. Xo'p, buni o'chirib qo'yish kerak. Buni o'chirganda parol so'raydi. O'chirib qo'yish uchun parol so'raladi. Misol uchun mana o'chiramiz. Xo'p, parol yozaman. O'chirib qo'yib ishlatsak, hozir bizga xavfsiz mana Nike iPhone virtual bo'ldi. Xavfsiz bo'ldi. Telefon iCloud'ga tushmaydi. Endi bitta muammo bor o'rtoqlar. Bu yerda muammo shundaki, hammamizni uyimizda misol yosh bolalar, jiyanlar, ukalar iPhone'ingizni bering, o'ynaydi, so'raydi, so'raydi. Shu payt siz qizg'ana olmaysiz, berasiz. Qarang, o'chirganda parol so'radi, to'g'rimi? Buni yoqqanda parol so'ramaydi. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, ba'zida yosh bolalarga, o'g'lingizga, jiyaningizga telefon berdingizmi, qo'lingizga olganingizda bu joyni tekshirib qo'ying. Misol uchun siz xavfsiz bo'l, iCloud xavfsiz qilim deb o'ylab yurgan bo'lishingiz mumkin, lekin qaranglar, zapis ekranda turibdi, turibdi, qaranglar. Bu narsa bundoq qilsa bo'l, yonib ketadi. Bo'l, yondi, parolsiz yonadi. Misol uchun bu yosh bola titkilab o'ynab, buni yoqib qo'yishi mumkin. Buni yoqib qo'ygandan keyin telefon xavfsizdan chiqib ketdi, bu iCloud'ga tushadigan holat. Yo'q, bu holatni men ishlatishni xohlayman, nima bo'lgan taqdirda ham deydigan bo'lsangiz, sizga eng zo'r maslahat, ruchka qog'oz olingda login parolingizni, misol uchun juda ham ko'p odamlarning Apple ID'si zametkada turadi. Misol uchun programmistlar, men o'zimdan programmist bo'lishliman, ochib bersak biz ham zametka yozib beramiz, lekin aytib qo'yamiz, qog'oz yozib qo'ying, aytib qo'yamiz. Qog'oz yozib qo'ying. Bo'ldi. Tinchsizda, qog'oz yozib qo'ying, uyingizda bitta qog'oz yozib. Yo'q, qog'oz yo'qolib ketadi, yonib ketadi, yuvib ketadi degan bo'lsa, siz Telegramda izbring degan javob bor. Ana o'sha yerga yozib qo'ying. Ishonasizlarmi? Odamlar 2 oy ishlatishadi iPhone'ni, 1 oy ishlatishgan, 3 oy ishlatishgan, yengi iPhone'lar iCloud'ga tushadi, ochib berdi, olib keladi. Hech narsa qila olmaymiz biz ham, misol ocha olmaymiz. Shunaqa paytlar bo'lgan. Ba'zi ochiladi Apple'ga, zaifga beramiz, ochiladiganlari bor. Ochilmaydiganlari jalki. Odam shuncha pulni ketdi-da, tushunasizmi? Mana mana shu nimaga? E'tiborsizlik uchun qaramagan. Nike iPhone'ga qaramagan, login parol yozib qo'ymagan qog'ozga, zametkaga yozmagan, shunchaki ishlatib yurgan, men aytganimdek 70% 60% bola o'ylab qo'ygan bo'la telefonni. Ertalabdan olib kelishadi. Ertalabdan bitta ko'zini ochsa, telefon podключит iTunes'ga yozib chiqib turadi, telefonni parol terishga popitkasi qolmagan, uni prosivka qilinadi. Mana bu Nike iPhone yoqib turgan bo'lsa, mana mana shu yashil o'ng taraf turgan bo'lsa, bo'ldi telefon tushdi. iCloud'ingiz qayerda desa, zametkamda deydi. Uzr, azgina ko'payib ketyapti, lekin sizlarga tushuntirib berishga majburman, harakat qilishim kerak. Tushunasizlarmi nima demoqchi bo'lganimni? Qog'ozga yozib qo'ying yoki buni o'chirib qo'ying. O'zi bu nimaga kerak degan savol tug'ilishi mumkin. Bu narsaning foydasi shuki, qachonki siz iPhone'ingizni yo'qotib qo'ysangiz, Nike iPhone yo'qib tursa, telefon kimdir qo'liga tushib qolib, prosivka qilib ishlata olmaydi. Keyin top olish uchun ham bu yordam beradigan narsa. Bu Nike iPhone, misol uchun telefon yo'qolib qoldi, telefon internet yo'qolib qoldi, yo'qolib qoldi. Siz darrov o'zingizni login parolingiz bilan boshqa ustroysizlar, ya'ni kompyuterdan, iPad'dan, iPhone'dan kirib, qayerda turganini ko'ra olasiz lokator bo'yicha. Tushunasizmi? Qayerda turgani bu mana shu narsaga yordam beradi, lokator. Lokator shu narsaga yordam beradi. Qayerda turganini topib qola olasiz, lekin qiyin bu narsani. O'zingizlar bilasizlar, o'sha telefon hozirgi kunda yo'qolgandan keyin siz sim kartangizni kompaniyaga borib yoqtirib, chunki login parolingiz bilan siz kirib keta olmaysiz-da. Boshqa joyga qachonki kirib keta olasiz, sizning Apple ID'ingiz boshqa ustroysizlarda turgan bo'lsa, o'sha ustroysizlardan ruxsat ola olasiz, o'shanda kira olasiz. Lekin boshqa ustroysizda bo'lmasa, kira olmaysiz. Iloji bo'lsa, endi yo'qotib qo'ymasangiz kerak degan maqsadda aytaman, iloji bo'lsa o'chirib qo'ying. Yo'qotib qo'yish kamdan kam holat, lekin blokirovka tushib qolish juda ham ko'p ehtimoli bor. Yo'qotib qo'yish ehtimoli kam bo'lsa, bolalar o'ynab, uni o'ynab nimadir qilib qo'yishi, tep qo'yishi, bu ehtimoli ko'proq narsa, tushunasizmi? Shuning uchun Nike iPhone doim o'chirib turishini men maslahat beraman, hammaga shu narsa maslahat beraman. Professional misol uchun eskidan iCloud ishlab kelganlar, u narsadan mustasno desa ham bo'ladi. Ular biladi nima qilishni, ularni anaqasi bor, qatkidir yozib qo'ygan, o'sha miyasida bo'ladi ular ba'zilari. Chunki bir xili iCloudda через почта ochadi. Через почта ochishni ham men videosini ko'rsatganman, YouTube kanalimda bor. Pochtasi esda turadi, bo'ldi. Men bu narsani kimga aytaman? iPhone'ni endi ishlatayotgan odamlar, mana mana shunda juda ham ko'p xato qilib, iCloud'ga tushirib qo'yayotganligi uchun o'sha odamlarga inshaalloh bu video foydali bo'ladi deb o'ylayman. Xullas shunaqa gaplar o'rtoqlar. Nike iPhone'ni biz tushunib oldik, nimaligini. Nike iPhone uchib tursin. Xo'p, qaranglar, yana bitta narsa bor. Endi
lokatorni o'chirib qo'yishni biz ko'rib oldik. Mana kirib ketdim. Ha, bo'ldi. Game Center. Game Center'ga narsa bor o'rtoqlar. Game Center yoqadigan bo'lsak, ko'rasizlarmi bu yerda nima so'rayapti? Mana shu TechMob ID'dan kirasam yoki boshqa ID yozasam deyapti-da. Agar ne desam bo'ldi, mana boshqa ID menga mana ne bo'lsa ham menga boshqa ID chiqarib berdi. Boshqa ID'dan kirib ketsam bo'ladi mana bemalol. Tushunasizlarmi? Bitta telefonda mana nechta ID ishlatmoqchi bo'lmoqmi hozir. Xulosa o'rtoqlar, bugungi mavzuyimiz shundan iborat. Men sizlarga qo'limdan kelgancha tushuntirib berishga harakat qildim. iCloud nima, Apple ID nima, qaysi birdan qanaqa foydalaniladi. Keyingi videolarimizda bo'yotganimda yana foydali ma'lumotlarni sizlarga yetkazib boraman. Bitta telefon abzor, orada bitta mana shunaqa videolarni qo'yib sizlarga barcha ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilaman. O'rtoqlar, video sizlarga ozgina bo'lsa ham foydasi tekkan bo'lsa, bitta like, bitta chiroyli komment bilan bildirib qo'ying. Bu videoni saqlanib qo'ying, yaqinlarga yuborib qo'ying, boshqalar uchun ham bu foydali bo'lishi mumkin. Keyingi videolarda ko'rishuncha xayr o'rtoqlar.